Assalamu alaikum aziz muhlis, kanalimizda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Olmi shu rolni o'zlari ijro etganlar, muqaddasam. Bu qizlariga fanat bo'lib, spektaklni tomosha qilyaptilar, Zeb Nisa. Mana, mana gullaringiz, mana buni. Albatta hayajonlasiz, anchadan beri endi sahnaga chiqdingiz. Lekin shu sahnaga chiqsa oxirgisi bo'lmasin, yana davom etmay bo'lsa. Ko'z yoshingiz oqadi. Hammamiz birgalikda ko'p yillar ishlaylik. Alloh qo'llab-quvvatlasin. Hammamiz ilm 90 yildagicha yaraqanday o'xshab sahnalarda yuraylik. Amin. Amin. Rahmat. Huzur keltirsin. Rahmat.